Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, assalomu alaykum jajji bolajonlar va ularning ota-onalari. Efirda bola shirin ko'rsatuvi. Biz mamnuniyat bilan bugungi mana shu ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan mehmonlarimizni sahnamizga taklif etamiz. Demak, ajoyib aktyorlarimizni, ajoyib xonandalarimizni kutib olasiz. Birinchi jamoa Zebo Ermatova hamda Olimjon Hoji Sharifovlarni kutib olamiz. Marhamat. Marhamat qilasiz Zeboxon. Olim aka assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Salomat bo'linglar mumkin. Navbatdagi ishtirokchilarimizni kutib olamiz. Ajoyib aktrisa, ajoyib so'z ustasi Huvaydo Jumayeva hamda el suygan san'atkor Sharofiddin Muqimovni taklif etamiz. Marhamat. Vayda, vayda, marhamat qilasiz. Sharofiddin, marhamat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bola shirin, men ham shirin. Marhamat. Kayfiyatlar qalayasizlar? Alo. Bizning ko'rsatuvimizning maqsadi ham Zeboxon, Vayda, Sharofiddin, bolalikka sizlarni yetaklash, bolalikka yana bir bora chaqirish. Biz bolalikka kelib oldik, bular ancha qiynalishadi. Sizlar bola bo'lib kirib keldinglar. Biz bola bo'lib kelayotganimiz yo'q, biz hali bolamiz o'zi. Juda ham yaxshi. Unday bo'lsa, bir savol bilan barchangizga murojaat qilmoqchiman. Olim aka, bolalikingizda kim bo'lishni orzu qilgansiz? San'atkor. San'atkor. Zeboxon? Raqqosa. Raqqosa, raqqosa. Voyda? Modeler. Modeler. Qoyilman, qoyilman. Hali ham kech emas. Sinab ko'ramiz birozdan so'ng. Sharofiddin? Model. Modeler, model. Juda ham yaxshi. Hammani o'z orzusi bor. Orzuingizlarga mana o'ylaymizki, erishdinglar qasdir jihatdan. Xo'p, endi biz bu yerda sizlarni ikkiga bo'lib oldik va ikkala jamoadan iltimos qilardikki, bir ajoyib jamoangizga nom tanlasangiz. Olim aka. Simba. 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 Xo'p, bo'ladi. Simba hamda Tutsi. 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 Oh, shu tipalikka chiqmaylik dedim-a. Tutsi jamoasi hamda Simba jamoasi. Juda ham yaxshi. Ana endi yana bir savol bilan sizlarga murojaat qilmoqchiman. Yoshligingizdan naqadar sho'x bo'lgansiz, Olim aka? Juda sho'x bo'lganman. Hamma bezor bo'lganman. Ko'p tosh otardim. Uyimizni yondan ko'pincha ot arava o'tardi. U paytda unaqa tramvay yo'l bo'lardi. Ot arava o'tardi. Zeboxon, sizni sho'xliklaringiz. Bog'chada peshinda uxlash yomon ko'rardim. Hamma uxlayapti deyilganda men top bo'lmasdi. Temir kvartiradan tegiga kirib olib, chiq chiqmasdim. Shvabra bilan ne kelgan bog'chapam dang'ir-dung'ir qilib tortguncha ular hammasi uxlagan bolalar ham yana uyg'onib ketardi. Opamni chaqirishardi telefonda. Voyda, sizga yuzlanmoqchiman. Men juda aqlli qiz bo'lganman, Xudoga shukr. Hozir ham aqlliman. Yoshligimda tomma-tom sakrashni yaxshi ko'rardim. Qishloqda tomga naqa turshak yoyib qo'yardi, olma qoq qilardi, ana shularni yeyishni yaxshi ko'rardim. Sharofiddin, biz endi kichkina farzand bo'lganmizda, oilada ikkita farzand, opam va men. Kichkina farzand bo'lganligim uchun rosa erkak toydimda bolaligimda. Bog'chani juda yomon ko'rardim. Eslayman, qishda bir qor bo'ron o'ynagan paytimiz. Qor ushlab turib sinf toshiga bir o'tganimda qiz bola sinf toshiga ko'ziga kirib ketgandi qor. Ana, birozgina bo'lsa ham sizlarning sirlaringizni bilib oldik. Men bir o'zim emas, meni yordamchilarim bor. Bola shirin jamoasi. Bu bolajonlarimiz barchasi ko'rinishidan momiqqina, yumshoqqina, jimgina ko'rinishidan shunaqa. Asl olganimizda bu bolajonlarimiz sahnaga chiqqandan keyin bir o'zini hunarini ko'rsatadi. Ungacha azizlar, sizlar bilan bir savol javob qilmoqchiman. Bir daqiqa ichida nechta savolimga aniq ravon javob berasizlar. Birinchi bo'lib Simba jamoasidan boshlayman. Jamoada kim javob beradi? Simba jamoasidan. Olim aka. Olim aka, diqqat qilamiz. Tayyormisiz? Tayyormiz. Olim aka, Zeboxon, boshladik. Agar chaqaloqning tanalari miyalar bilan bir xil tezlikda rivojlansa, bir oylik chaqaloq vazni nech kilogram bo'lar edi? Miyalari tez-tez rivojlansa. 2 kilo. 4 kilo. 77 kilogram atrofida bo'lar ekan. 1 yoshgacha bo'lgan bolalarning ko'zguda o'z aksini tanishi rostmi, yolg'onmi? Rost. Yo'q, yolg'on. Professional futbol klubiga qabul qilingan eng kichkina bolakayning yoshi nechida bo'lgan? 12. Yo'q. 1 yoshi 8 oylik bo'lgan. Noto'g'ri. Tadqiqotlarga ko'ra tarbiyasi og'ir bolalar eng ko'p bo'lgan davlat?
Braziliya. Yok, noto'g'ri, Italiya. Bolalar rang ajrata boshlaganlardan birinchi bo'lib ajratadigan ranglari. Qora. Yok, noto'g'ri, qizil. Bolalar tilida shirinlik nima deyiladi? Ah. Ah, to'pa to'g'ri. Ah. Bolalar necha yoshda yura boshlaydilar? 1.5 yoshda. 1 yosh. Noto'g'ri, 1 yoshda. Ah, deb bir dona savolga to'g'ri javob berdingiz. Juda ham yaxshi. Xo'sh. Ana endi Tutsi jamoasiga yuzlanaman. Tayyormisizlar? Vaqt ketdi. Chaqaloqning oshqozoni qanday kattalikda deb o'ylaysiz? Ko'rsatishingiz mumkin. Turshakcha. Yo'q, yong'oqdek. Turshak bilan yong'oq razmeri bir xil. Vaqt ketdi. Yo'q, noto'g'ri. Tuyalar o'rtkachi suv saqlashlari rostmi? Tuyani o'rkachi. Ha, ha, ha. Yo'q, noto'g'ri. Chaqaloqlar qachon ranglarni ko'ra boshlaydilar? 2 oymi, 3 oymi? 1 yosh. Yo'q. 2 oymi, 3 oymi? Nima? Yozamiz? 2 yosh. Yo'q, noto'g'ri. 1-2 oyligidan. 3 yoshli bolaning ovozi 200 ta katta odamning ovozidan barandroq ekanligi rostmi? Rost. To'g'ri, to'g'ri. Yangi tug'ilgan chaqaloq organizmida bakteriya bo'ladimi? Bo'ladi. Yo'q, bo'lmas ekan. Yangi tug'ilgan chaqaloq. Bolalar tilida avtomobil nima deyiladi? Didit. Xo'p, to'g'ri. Bolalar necha yoshdan hazillarni tushuna boshlaydilar? 1 yoshdan. 1 yoshdan. Bu noto'g'ri. 1.5 yoshdan ekan. Men hozir 10 oylik bolam bor, hozirda yaxshi tushunam. To'g'ri jamoasi 1 daqiqa mobaynida 3ta savolga to'g'ri javob berdilar. Demak, natijalarga keladigan bo'lsak, 1 daqiqa mobaynida Tutsi jamoasi 3 ta savolga javob berdi, Simba jamoasi 1 dona savolimizga javob berdi. Bu yerda hech qanday ballar rol o'ynamaydi, Huvaydo. Bu faqatgina qizib olish mashqi edi. Biz faqat raqiblarni qo'rqitdik, xolos. Ana endi qo'rqaman. Birinchi shartimizni e'lon qilamiz. Butun e'tiboringizni monitorga qaratasiz. Faqat boy bilan emas, buga ismlar bilan saflanamiz. Agar kim bizni tezroq saflay olsa, o'sha g'olib bo'ladi. Aytgancha, alfavitni bilasizmi? Busga kerak bo'ladi. Qani ketdik. Bo'ldi, qani yordamchilarim! Sahnaga! Bu mening yordamchilarim. Kichkina demang bizni. Ko'tarib uramiz sizni degan bolajonlarim. Kelinglar asallar. Kelinglar. Sizlar bilan mening yordamchilarim salomlashib olishadi. 1 2 3 salomlashamiz. Barakalla. Bolajonlarimizdan ajratib beramiz. Xo'sh, mana shu yerdan. Marhamat. Tutsi jamoasiga 5 ta bolacha. Xo'p, Simba jamoasiga ham 5 ta bolacha. Tayyormisizlar? Qo'ydo, Zebo. Tayyor. Boshladik. Oting nima edi? Abdurahmon. Isming nima? Lola. Lola. Seniki nima edi? Lele. Mana bu nima ekanchi? Oting nima edi? Lola. Kek. Le. Bu mema? Kek. Mema. So'rab ol yaxshi. Bo'l. Mema isming nima sizning? Kamola. Kek. Ismini yaxshi bilmayapti. Mat, vatta. Bilen. Yaxshi deb so'ray. Otingiz nima? Lola. Savot edi. Malikami? Bo'ldi. Biza bo'ldik lekin. Biza bo'ldik. Tayyormisizlar? Allaqachon bo'lganmiz. Birinchi jamoa tayyor. Biza tayyor. Xarob, sizlar tayyor. Xo'sh, demak, birinchi bo'lib Simba jamoasi bu yerda bolajonlarimizni alfavit bo'yicha taxla berishdi. Mana qatorma-qator qilib, qator qilib qo'yib qo'yishdi. Tutsi jamoasi ham yaxshi, chakki emas. Bolalarning o'zi ismlarini aytadi. Adolat. Adolat, mana adolat. Hop. Jamila. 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 Lela. Leyla. Leyla. Lola. Lola. Lama. Ma. Ma dedilar. Madina. Ma. Zini bizga ma dedilar. Bu hali gapirmas ekan u. Dilnura ekan. Bitta kichik xatolik bo'layapti sizlarda. Marhamat, foyda. Bolalarni birin-ketin qatorma-qator so'raysiz sizlarni. Abdurayim, Bahodir. Olima, ha, o'zlarida. Marhamat. Bolajonlarim ismlarini o'zingiz. Abdurahmon. Abdurahmon. Imron. Imron. Demi, zemi? De. Kamola. Kamola. Zemi? Ana. Oxirgi to'ri. To'ri? Yo'q, jezi, ikli, mana edi. Ah, otlarini bilmasa kerak. Ezoza. Siz nimada? Ezoza ekan. Ezoza ekan bu yerda.
qoldi. Bizi yordamchilarimizdan biri. Bu qizimiz aniq ayta olmadi. Ayta olmadi. İkinci ismi bor ekan. Nima ekan? Birincisi Madina ekan, ikincisi Zinnur ekan. Zinnur ekan. Hop. Zega qo'yib qo'ydi. Dinnur ekan. Uchinchi ismi ham bor ekan. Ishqilib, xullas 20 baldan quruq qoldinglar. Nima bo'lgan taqdirda? Nimaga endi biz birinchi bo'ldik? Bu shartimizda Simba jamoasi g'oliblikni qo'lga kiritdi. Tutsi jamoasi esa birozgina ulgurishmadi. Shuning uchun ham jamoasini baldan qo'lga kiritganlar bilan tabriklaymiz. Rahmat. Salomat. Sizlarga ham rahmat. Bolajon, sizlarga katta rahmat. Ana endi ikkinchi shartimizga o'tamiz. Ikkinchi shartimiz topdim, topaloq deb nomlanadi. Butun e'tiboringizni monitorga qaratasiz. Marhamat. Biz chizganlarimizga sekki yoqadimi? Unda tezroq nima chizganimizni toping va 2 balni qo'lga kiriting. 2 bal kammasmi? Kam. Bolajonlarimiz e'tiboringizga o'zlari chizgan rasmlarni taqdim etishadi va shu nima rasm chizganlarini aytib berishingiz kerak bo'ladi. Agarda to'g'ri javob bersangiz, 2 ball emas, 5 ballni qo'lga kiritasiz. Ha. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Unday bo'lsa, xo'sh, bolajonlarimizni taklif etamiz. Qani yordamchilarim, sahnaga kiringlar. Ну погоди, дага музыка, аша. Ну погоди, дага мы. Ну погоди. Хош, азизла, биринчи бўлиб танишиб оламиз. Исмингиз нимада? Абдурахмон. Абдурахмон, ёшингиз нечида? 5. Simba jamoasidan boshlaymiz. Simba jamoasi, marhamat qilasizlar, rasmni olib, bemalol nima tasvirlanganini aytishingiz kerak bo'ladi. Abdurahmon mening yordamchim, mening oldimda turadilar. Fanar bilan Fanar. Radar ishlayaptimi? Radar otyaptimi? Hali qani tasvirlab beringlar, tasvirlab beringlar. O'zingni rasmga chizdingmi? O'zini qo'lida. Bu rasmni nomi juda ham uzun. Ha, yo'q. Nomi bormi? Nomini aytish kerakmi? Ma'noga ega. Abdurahmon meni qulog'imga aytib qo'ydi boya, nima rasmni chizdi? 3 kecha, 3 kunduz o'ylash kerak. O'zini savol berish. O'zini? Savol berish yo'q, bu yerda nima chizganini. Alloh sir olish. Yo'q, bu radar, yo'q. Aytib ichida mumkin nima variantlar bo'lsa? Abdurahmon ismi o'lchaydiganini bunday qilib otyapti. Pista, pistoletda, svetli pistoletda otyapti. To'g'rimi? Tutsi jamoasi nima ekan? Qani sizlar variantingizni aytinglar. Menimcha Abdurahmon selfiga tushyapti. Xo'sh, variant, qaysi variantda qolamiz, olim aka? Abdurahmon nima tasvirlab berganlar? Nimani? Tabiat qo'ynida. Tabiat qo'ynidagi selfi. Tabiat qo'ynidagi selfi. Xo'p. O'g'irlashdi. Selfimi? Yo'q, men birinchi aytdim-ku, selfi xayolingizda ham yo'q edi-ku selfi degan narsa. Kino qahramon bilan bog'liq. Bu robot-a? Rasmdagi robot. Abdurahmon, meni oldimda chiroyli turib turing. O'zi yetsin endi. Bo'pti. Abdurahmon, bu robotmi? Batman. Plash uyda qolib ketdi. Hech qaysiligini topisha olmadimi? Ha. Bo'ldi, rahmat. Mana rasmingizni olasiz, joyingizga chopqilib borib olasiz. Kino qahramon Batman. Men ochig'ini aytganda bu rasmni birinchi marta ko'rganimda bizani yo'l patrul xizmat xodimlari ana radar bilan. Radar bilan mana shunaqa deb o'yladi. Radar ochishyapti deb o'ylashdi. Mana bir keyin o'zidan so'raganda boshqa narsa deydi. Mana bizni jajigina eng olib kel. Mitta ishtirokchimiz. Olib keling. Qarang, bizga beringchi. Olib keling. Bizni ham ko'ringlar. Endi Tutsi jamoasidan boshlaymiz. Mayli. Men boshqa narsaga o'xshatdim. Tutsi jamoasidan boshlaymiz. Bu ham bir qanaqadir qahramonmi, nima bu endi? Yo'q, qahramon emas, qani beringchi. Ismi sharifingiz aytasiz. S yozilgan, dollarda rasmi emas. Kamola, necha yoshdasiz Kamola? 3. 3 yoshdalar. Rafiddin bilan Huvaydo rasmni ichiga kirib ketishdi. Bizaga uzatib yubora olmaysizlar? Eng qizig'i rasm. Rasmga nom berib, nima chizilganini eshitsangiz, o'tirgan joyingizdan. Yo, bir anaqa yaqinroq nimadir bering, hozir qahramonmi, nima bu? Ham ko'ringlar. Bu ham mendan. Kamolaga savol beringlar, nima chizilgan, nima bu degan savolni beringlar. Uzatib yuboringlar. Kamola? Kamola qaraymiz. Yiladimi? Huvaydo, nima deb nomladingiz rasmni? Yo'q, biz Kamoladan keyin aytamiz. Kamola ko'ziga taqadimi? Ko'ziga taqadigan narsami Kamola? Yo'q, Kamola yuradi, bu. Yuradi. Chumoli.
Hoş, resimde sizler çumalı... Çumalı nerede alıp getirdin? Nam verdiler. Evet, tepesi nerede alıp getirdin? Güdeyim yaşı, sizler... Ben birinci açık edip uyardım. Bu, buna kadar çizilgen mi yok buna kadar mı? Yok buna kadar mı? Ha, buna kadar gelip... Şuna kadar mı? Evet. Bize şuna kadar soru olmalı. Çumalı nerede alıp getirdin? Tüyamıyor. Tüyamızı kaçı var abi? Kana kadar hayvandır. Bu it bu. Hah? It. Valla. Hoş. Zira. Çumalı. Çumalı. İt. Sizler it. İt. Degen nam verdiler. Hoş. Şimdi Kamal Ağan resim uşağılasız. Ve resimde ne tasvirlen geldi Kamal Ağan'ı özlerden işlemiz. Ne çizilgen? Türkiye. Türkiye. Bize yakınlığa kemmin. Bize yakınlığa topuz. Kamal Ağan da oysa iltimas. Bunu hayvanat bağına abarıyla. Hakiki Türk'ünü kursun. Güzellik yakırı yarın bal koşuyla. Kamal'ı. Dene. Joyz egallashingiz mumkin. Katta rahmat. Navbatdagi ishtirokchimizni taklif etamiz. Ular ham sirli rasmni e'tiborimizga havola etadilar. Ana bo'lmasam hozir chizdi-yo buni. Ismingizni aytasiz? Adolat. Adolatxon necha yoshsiz? 5. Adolatxon 5 yoshdalar. Marhamat Zeboxon olim aka rasmni ko'rishingiz mumkin. Tipratikon. Tipratikon. Hop. Pratikon mu? Hani pratikon? Bu arada hay dedi. Pratikon. Sonra koyuyorsun. Yok pratikon dedi. Şuna bak. Oğlum ekenge resim yetip varmasına Zeboxon top koydular. Resimde ne çizilgen? Pratikon. Berekalla. Aynen. Merhamet. Joyz egallashingiz mumkin. O'zingizni tanishtirasiz? İmran. İmran. Necha yoshdasiz İmran? 6. Merhamet. Zeyni kurşingiz mümkün. Ben bu ortadakiler bu canlı narsalar mı? Canlı. Yok canlı yemez eken. Bulaçı bana atraftakiler açı. Canlı yemez. Demek ki maşinalar yürüse buladı mı? Yok. Balaçılar oynasa buladı mı? Ha. Ditski plaşatka mı? Ha. Koyul. Balalar maydançası. Balalar maydançası. Hoş, bana şimdi İmran'ın özlerinden sorayımız. Bu yerde hemen tasvirle vergensiz. Bir narvan, bir tırmasıp çıkadığın taşlı, bir arkan. Bollar maydan çağız. Bollar üçün mücellengen. Maydan. Bir var diseyen boladı, bollar maydan çağızı hem diseyen boladı. Hısapka olamız, barakallah. Joyz egallashingiz mumkin. Hozirda 5 balni mana Tutsi jamoasi ham qo'lga kiritdi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Voy, ana mana yana bir bir yordamchim keldilar, kelasiz. Mana ismingiz nimadi? Ezoza. Ezoza, yoshingiz nechida? 3 yoshda. 3 yoshdalar Ezoza. Hali ham 3mi? Buni yedimi? Ajoyib. Yedimi? Rasmni ko'rsatmoqdilar. Ha? Yedimi? Ye bo'ladimi Ezoza buni? Ye bo'larkan? Marojni mi? Yok. Yok. Bo'ldi, topamadinglar, beringlar shokolad. Bizaga ham beringlar, bizga ko'ra. Ezoza, nimani chizding? Aytma Ezoza. Aytma, aytma, aytma. Shokoladmi? Shokolad. Ayt. Shokoladmi? Shirinlikmi deb so'rang. Shirinlikmi? Anvar aka, shirinlikmi bosyapsiz, oldin ishlaganingiz uchun bo'ladi. Shokolad. Nima ekan olim aka? Shokoladmi? Shokolad buni Ermitajga qo'rsa bo'ladigan san'at asari bo'libdi, shokolad. Ha? Qani biz ham ko'raylik. Xo'sh, Ezoza, nimani tasvirlab berganingizni aytasiz? Shokolad. Ishingdan chiqib qoldimi? Ezoza, nima chizgansan? Shokoladni. Qani qatida shokoladni ko'ryapsiz? Menga ko'rsatib bering shokoladni. Mana qatida shokolad bor. Tepasi. Mattada. Shokolad suvda cho'kib ketyapti. Mana nimasi shokolad? Shokoladni tasvirlab bergan ekanlar, shokoladni ichida ekan, bir parchasini ochib bergan ekanlar. Ha, yeb qo'yib. Qoyilman, yana bir 5 balni qo'lga kiritdingiz. Xo'sh, e'tiboringizga Imronbek yana bir bora o'z rasmlarini havola etyaptilar. Xo'sh, bu gal Tutsi jamoasiga beramiz. Xoyda opamizga hamda Sharofi damakimiz, akamiz nimani chizganini bilishlari kerak. Ana qora itlar bor-ku o'shami? Yo, it yo, jirafa. Bu jirafa. Jirafa bu. Nimani tasvirlab bergansiz? Jirafa. Jirafa, jirafa. Bilamiz, tomoshabinlar biz hech kimdan so'ramadik, o'zidan ham so'ramadik. Ko'rgan odamlar ki, xo'sh, jirafa deb aytilardi. Endi bu yerda lamaga ham Yo'q, sразу jirafa. Jirafaning dog'dog'lari bor. Juda ham yaxshi, rahmat. Imronbek, bo'shsiz, rahmat bolam. Ikkinchi shartimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Ikkala jamoa ham 10 baldan qo'lga kiritishdi. Tabriklaymiz.
Üçüncü şartımızga o'tamiz. E'tiboringizni monitorga qaratasiz. Qani top deb nomlanadi. Marhamat. Hammasi juda oddiy. Biz cho'ntilgan so'zlarni toping. Agar topolmasangiz, shunasi berilmaydi. Ana shunaqa gaplar. Ularni rangi bizga o'xshab jigarrang bo'ladi. Ular tepada turadi. Boshi dumaloq, qo'li to'rtburchak. Ularni yangiyotda sotadi. Ularni otib bo'ladi. Ularning uyi yo'q bo'ladi, yotadigan joyi ham yo'q bo'ladi. Taxtachalarda yasaladi-da, keyin taxtachalar har xil rangga bo'yab qo'yishadi. Ipdan ham yasasa bo'ladi. Ular qimmat. 30 ming, 40 ming, 100 ming bittasi. Adam yasa bergeli, u tepada, uni hech kim olmaydi. Uni ichida hech narsa yo'q. Ko'proq tug'ilgan kunimda sovg'a qilishadi. Ular kukuruzdan chiqadi. Rangi sariq. Dazmol qiladigan mamlaqa turadigan narsasi bor. Dazmol o'zi ham bir. Ularni oti bor. Bollarni bir xillarda bo'ladi, bir xillarda bo'lmaydi. Uni sakkeli to'rtburchak. Uni keyin narsalari chiqib turadi. Tagida bitta kichkinalar narsasi bo'ladi. Agar bo'lmasa, u umuman ulamaydi. Ularni bollar yasaydi. Ularni kattalar yasaymaydi. Uni esa bo'lmaydi. Esa qo'lilar qoladi. Manda bor. Sinimda ham bor. Ular sog' bo'ladi. Chunki ularni ana narsasi bor idishi suvni qo'yib qo'ysa issiq turadi. Bolalarga zerikmasa chunshin. Shunda zerikmasdan o'tadi bolalar. 5 yoshdagi ham 5 mumkin. Voy voy voy. Rahmat. Men topdim. Termizdim deb bo'ldi. Amallab tushundinglarmi? Ahamiyat bergan bo'lsanglar, ichida hech narsa yo'q dedi ya. Kukuruzning ichidan chiqadi. Issiq narsa ham dedi. Rangi jigarrang ham dedi. Uni ekib bo'lmaydi dedi. Nima to'g'risida gap ketyapti? Qaysi so'z to'g'risida gap ketyapti? Kinder surprizmi? Popcornmi? Variantlarni ayting. Ana Legodan yasalgan inchalar, uychalar borki, bolachalar. Ana shunaqani ayting. Bilmadim. Boshqa variantlar yo'q. Olam aka. Uni yeb bo'lmaydi dedimi? Yeb bo'lmaydi dedi. 5 yoshdan 5 yoshdan baland bolalarda bo'ladi dedi. Bir xillarda bor dedi, bir xillarda bo'lmaydi dedi. Bir xillarda bor dedi, bir xillarda yo'q dedi. Shu ikkitadan ham qilsa bo'ladi dedi. Uni kraska bilan bo'yasa ham bo'ladi dedi. In ma qushda ini deb o'yladi. Nasi yo'q dedi. U tepada turadi dedi. Men keyin qushda ini deb o'yladim. Keyin uni yasasa ham bo'ladi dedi. Men keyin unaqa igrushka Lego o'yinchoq bor-ku, o'shanaqa deb o'yladim. Yo'q, variant. Demak, variantlar Qushini. O'yinchoq. Qushini. Qushini nimda akan reklamaga. Sinimda ham bor dedi, menda ham bor dedi. O'yinchoq. Tutsin, boshqa variant. Shu uycha yasalganda, uycha. O'yinchoq. Oxirgisi, oxirgisi. Uycha. Ikkitadan yasalib, ikkitadan ham qilsa bo'ladi. O'yinchoq. Nima degan? Qaysida turay? Qaysi biriga qarasiz? Qaysi variant? O'yinchoq bo'lsa, o'yinchoq. O'yinchoqmi? Hop. Bu yerda haqiqatan ham o'yinchoq so'zi to'g'risida gap ketdi. Qo'yilman. Ura men. Endi sizdan oldin haqiqatan ham Zebo, keyin siz aytdingiz, yana bu yerda olim ekan. Mana yana sezilyapti deb aytdi. Sharof aytdilar, xullas kalom ikkala jamoa ham bir so'zda o'yinchoq so'zida to'xtalishdi. Juda ham yaxshi. Ana endi navbatdagi so'zga ahamiyat beramiz. E'tiborimizni monitorga qaratamiz, marhamat. Odamlar yashaydi, keyin botlilar yashaydi. Bun bilan o'yin bo'lganda. Yo'ta o'tilishdi. Sir ana bitta yeb bo'ydigandek qochdim. O'shaning uchun hozir endi boshqa bormayapman. Tepa joyda ichida olovlar bor. Kirib kelsa u olovlar bitta tomonimizga boradi. Keyin uyimiz yonib ketishi mumkin. Har xil gullar o'sadi, har xil sabzavotlar o'sadi. To odamlar bo'lmaydi. Narsalar o'sadiganning egalari bo'ladi faqat. Ichki suv bo'ladi. O'tdagi suv bankada, choynakchi choynakda cho'michda bo'ladi. Kunduzi bo'lmaydi dem, faqat kechasi bo'ladi. Yovuzlar yashaydi. Yovuzlar
Kunduzini yoktirish miydi? Hayvonlar bo'ladi, yaguar bo'ladi, u yerda dinozavrlar ham bo'ladi, lojada. Bu yerda daraxtlar bo'ladi, yaflar bo'ladi, jirafalar bo'ladi, ota toshlar bor, suvlar bor. U yerda qarg'a yashaydi, bizga o'xshagan qushlar ham ota yashaydi. Bugün kıyatıp ekin oğuzum olayma. Eğer hayvan yap gitse olup kalman kudayma diye uçunca uydan çıkmayma. Ben taptım. Cungulayım ekin. Ben taptım. Yeta kalın. Ben taptım. Ayti. Orman. Rakip cemaadan soruyor değil mi? Evet topam ne durur? Televizyon. Rakip cemaa. Hamanar sabzı var. Hamanar sabzı var. Şirleyen boladı. Şirleyen. Şirleyen kayırdı boladı. Uy ormanda. Şer. Şerler junglilarda bo'ladi, sahroda bo'ladi, yana. Şer. Ha? Hayvonot bog'i. Junglida hayvonot bog'ida ham bo'ladi. Eshting. Suv cho'mishda bo'ladi. Hayvonot bog'ida bormi? Hayvonot bog'i. Siz hayvonot bog'ida deding, hayvonot bog'i. Hayvonot bog'i. Hamma. Hayvonot bog'i. Hozir. A to'ppa to'r, sabzavotlar ham bo'ladi u yerda. Yovvoyi, yovvoyi anaqa joyda aytayapti. Afrikami, o'rmonmi shu? Men birinchi jungli dedim, o'rmon. Kunduzi bo'lmaydi dedi, kechasi zapark, zaparkda dinozavr yo'q. Bu yerda bir o'zing qolib ketsang, holingga voy dedi. O'rmonda? Xo'p, variant? O'rmon. O'rmon, variant? Hayvonot bog'i. Hayvonot bog'i. Demak, to'g'ri javobimizni Tutsi jamoasi etdi, o'rmon edi. Tabriklayman. Olim aka, Zeboxon Tutsi jamoasi bolalikka kirib ketdi. O'zi ham bola deb. Voydoni o'zi bola bo'lib qoldi. Bola. Demak, 3-chi so'zimizga ahamiyat beramiz. Simba Tutsi jamoasi bizning yordamchilarimiz yana bir so'zni o'zlarining tillari bo'yicha tasvirlab berishadi. Ovqat pisil beladib, sayqastala ovqat. Keyin bo'lsa, kech chiqib keladi. Otamlarni chimchilaydi, ulaydi. Ular qo'yga so'yadilar. Adajonim kelasidan suv beradilar, keyin o'zlari osib olib, anaqalarini yechittiradilar, pisiradilar. Keyin adajonim ham qo'rqadiki, bo'pti uni bilmay qolman, bilmay o'zimman deb kesirim suv olib, keyin ularga kirib ketadilar. Kasal bo'lsam, ular menga qaraydilar. Kubrusalla qamab qo'yil qorong'ilarda. Sochlari, maplari oqrodi. Hamma yog'i o'sib ketgan sochlari, muncha sochlar. Bir xillada ikkitadan, bir xillada bittadan. Lekin etkilarni qilmasam urishadi. Xullas, hamma ishga ruxsat beradi. Sog'im o'lchilla, qo'l qilalla, sam dorilar beradi. Bitta o'rtog'im bordi. Narsasini yeb olib, tusib Dost bo'lmaganim, yo'sam bilan dost bo'lmayman deb ketib qolganimni sezib qolganlar. Ularni xollari bor. Ular har xil bo'ladi. Bir-birlari yaxshi bo'ladi, bir-birlari yomon bo'ladi. Nimadir to'planib ketsa, qo'shni chiqqanda yosh qolmaydi, ko'rishadilar. Ular yosh qolaman deganda achki taqiladi. Mamutlari sakallo bo'ladi. Qo'llari ham sakallo bo'ladi. Ola yotishi yosh qoladi har kuni. Jahli chiqsalar mamnaqa bo'lib qoladi. Erka toyim deb erkalaydi. Hammasi chiroyli ularni. Xohlagan ishini qiladi ular. Faqat jigarim bo'ladi. Ular yoki betlari qop-qora bo'lishi mumkin. U hammada bor, lekin kichkina bolalarda yo'q. Xo'sh, men topdim, bular onajonis haqida gapirdi. Oyisi, dodasi. Onasi. Oyisini so'y bermasa kerak endi. Yo'q, qo'ydi so'yadi dedi. Yo'q, yo'q. Ona, ona. Ona emas. Voydo, shoshma. Yosh bolalarda bo'lmaydi dedi. Sen nima deysan? Voydo, o'zini tushunmasa. Ayrim oldi. Diddumdagilar nazar tutadi. Ona, ona. Ona haqida so'z ketyapti sizlarda? So'yadim, nima deyapti? Men buvijon bo'ladi, erkalaydi degani gapiradi. Nimaga onaga mana so'zni Chunki ana ona nima ovqat pishirib beradi, kasal bo'lsak dori ichiradi, aytganini qilmasak xumrayib qoladi dedi. Xo'p, olim aka, nima aynan nimaga buvisi, buvisi. Buvisi. Buvi tarbiyalaydi, oppoq sochlari dedi. Buva. Da, babushka. Sizlar variantlar? Ona. Ona. Sizlar variantlar? Babushka, babushka. Babushka, buva, kelavilan so'zingizni qabul qildim. Mana shu so'z haqiqatan ham buva so'zi edi. Diqqat qilasizlar, 3-chi shartimiz bo'yicha ikkala jamoa ham 20 balldan qo'lga kiritishdi. Qoyilman. Qoyilman, katta rahmat. Ana endi eng so'nggi shartimiz
to'rtinchi shartimizga o'tamiz. E'tiboringizni monitorga yana qaratasiz. Marhamat. Biz g'alchamiz. Lekin siz sochni tushuntiring. Faqat iltimos, saxtaroq tushuntiring. G'alchalar qani ketdik. Yordamchilarim, tayyormisizlar? Ano, gapiradiganlardan kelib beringlar. Chiqinglar, kelinglar. Mana meni yordamchilarim. Xaloskorlarim kelishapti. Hoppa, hoppa. Tayyormisizlar? Vaqt ketdi, boshladik. U to'rt o'qiydi, to'rt o'qiydi mana. Onaqa qilib. Osilib tushadi. Osilib tushadi. Kino esa ham bor, qip qizil kiyimlarda. Nima ekan? Arqon. Yo'q, menga qara. Kinosi ham bor. Bunda to'rt o'qiyadi, unga pashala tushadi. Nima to'rt o'qiydi? To'rlar. O'rgimchek. Nima dedi? To'rlar. Yangisi. Ey. Maymun. Oy, anan ketdi joni. Maymun. Maymun, to'ri topishimi? Qo'qoriqu. Qo'rqoq. To'ri topishda 3-chi savolga ham. Qaranglar. Unda qil. Yedi. Banan, boringa shukr. Banan to'g'ri topdi. Har xil bunday rangdan keyin bo'ladi. Kamalak to'g'ri. Nima ekan? Kamalak. Barakallar. Voy, tepada yulduzlar nima? Yulduzlar nimada turadi? Yo'q. Yulduzlar nimada turadi? Nimada turibdi? Osmonda. Osmonda to'ppa to'g'ri. Nima degan? Osmonda. Hop. Vaqt tugadi, deyishdi. Bo'ldi, rahmat bu jamoaga. Yordamchilarim, yugurib chiqib, pas olasizlar. Xo'sh, turib olamiz. Tayyor bo'lsanglar, boshladik. Shamolda uchiramiz. Ko'chada ip bilan uchiradi bolachalar, nima? Balak. Barak, to'g'ri. Multfilm nimada ko'rasan? Televizor. Televizor. Barakallar. Bog'chani tugatgandan keyin qayerga borasan? Maktabga. Maktabga. Yaxshi ko'rib yeymiz, bo'lib-bo'lib uydan dadamiz olib keladi. Jigarrang shirin, mazza qilib yeysan. Kengizga o'tamiz. Hayvonlar bor, ota-onalar bor. Shanba kuni boramiz tomoshaga, onaqada uchiradi. Hayvonlar bor ichida. Hayvonlar bor har xil, dumaloq. Bular bormagan biladi, bormagan dadalarning shanba yakshanba kuni olib boradi. Sherlar. Osmonda kengizga. Chip. Nima u? Tovuqni bolasi. Nima deylar? Tovuqni bolasi. Tovuqcha. Tovuqni bolasi nima deymiz? Chip. Buyurasiz. Nima de? Oti nima? Shaharni bolasi ko'rmagan buni bir doimiy. Mana 8-chi mart bayramida oyjonlarga sovg'a qilamiz. Shiringina hidi bor, jonlik. Vaqt tugabdi. Katta rahmat bolajonlarimizga. Diqqat qilamiz. 4-chi shartimiz bo'yicha Simba jamoasi 20 ballni qo'lga kiritdi. Tutsi jamoasi esa 10 ballni qo'lga kiritdi. Bizaga yetadi shu ya. Yetadimi? Yo'q. Rahmat. Olim aka, sizga yetadimi? Bundoq qilamiz. Bizadan 5 ball olib, Tutsi jamoasiga beringdi. 15 ga 15 qiling shuni. Ularda jab bo'lik, juda kichkina. Hali bola bular. 5 ballni bularga sovg'a qilasizlar. Unaqada ikkala jamoa ham 15 balldan qo'lga kiritishdi. Ikkala jamoani tabriklaymiz, barakallar. Qo'li ochiq, himmatli inson ekansiz, rahmat. Ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, ko'rsatuvimizning so'ngida mening yordamchilarim meni atrofimda girdi kapalak bo'lib olishdi. Bular bugungi o'yinning natijalarini bilishmoqchi. Demak, Simba jamoasi 65 ballni qo'lga kiritdi, Tutsi jamoasi esa 35 ballni qo'lga kiritdi. Qarsaklar bilan olqishlab qolamiz. Barakalla. Mening toychoqchalarim, mening bolajonlarim, yordamchilarimning barchalari bizning hamkorlarimizga minnatdorchilik bildirishmoqchi. Biz bugungi hamkorlarimiz Iskandar Mebel hamda Gliver mebellar saloniga minnatdorchilik bildirib qolamiz, shundaymi? Ularga katta rahmat deymiz. 1, 2, 3 katta rahmat. Barakalla. Ana endi esa ko'rsatuvimizni yakunlashdan avval biz Sharof Muqimovdan ajoyib bir qo'shiqni eshitib qolamiz. Marhamat.
shovqin solmasin baribir bola shirin ular hali yoshguncha gaplarini tushunmaysiz dili chuchuk bo'lsa ham baribir bola shirin